Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoyimda bir obunachim mendan iltimos qilgan edi, o'sha shaxmat bo'yicha piyoda inshpilini o'rgatib o'tishni, ya'ni o'sha proxodnoy o'tib ketuvchi piyoda bo'lsa, uni qanday qilib realizatsiya qilish, ya'ni o'sha amalga oshirish va uni qanday qilib ferzga chom olib chiqish joylarni tushuntirishni, ya'ni o'sha 5 ni inshpil piyodali inshpil deb nomlanadi, o'shani qonun qoidalari va tartibini ko'rsatib o'tishni va u iltimosiga binoan obunachimni bu videoni chiqarishga qaror qildim. Bu videoni birdaniga bitta videoda hammasini ko'rsatib o'ta olmayman, chunki video juda ham uzun bo'lib ketadi. O'shaning uchun bir necha darslikka bo'lishga qaror qildim. Demak, ekraningizda hozir birinchi darslik va birinchi qoidani ko'rsatib o'taman. Mana bunday vaziyat hozir shaxmat partiyalarida mana shunday pozitsiya juda ham ko'p uchrab turadi. Ya'ni bir tarafda sizda misol uchun ikkita piyoda yoki raqibingizda esa bitta piyoda bo'lib qolishi mumkin yoki tez aksariyat holati ham yuzaga keladi. Misol uchun 2 taga 3 ta, 4 taga 3 ta, ya'ni o'sha bitta yoki ikkita piyodaga ko'proq holatlar duch keladi. Mana bu vaziyatda hozir qanday harakat qilish kerak? Birinchi yurish hozir oqlar tarafidan va qaysi piyodani birinchi surish kerak degan savol tug'iladi. Albatta, birinchi qoida u ham bo'lsa birinchi bo'lib yuradigan piyodamiz bizni ferzga chiqishga da'vogarlik qilayotgan piyodani surish kerak bo'ladi har doim. Bu holatda hozir B3 dagi piyoda va biz uni oldinga B4 ga yuramiz va piyodalar almashgandan so'ng bizda o'tib ketuvchi, ya'ni proxodnaya peshka piyoda paydo bo'ladi. Bu birinchi holat. Keyingi holatni hozir birgalikda ko'rib o'tamiz. Misol uchun mana buni qanday holat yuzaga kelishi mumkin? Agar misol uchun da'vogarlik qilayotgan piyoda bilan emas, balki boshqa yonidagi piyoda bilan yursak, bu holatda A4ga A3 dagi piyodani yurishimiz kerak bo'ladi va mana bunday holatda raqibingiz o'z piyodasini oldiga yuradi va mayinda blok hozir bo'lmoqda. Hozir mana bu pozitsionniy xatolik hisoblanadi, juda ham katta xato. Va endi biz keyingi ikkinchi piyodani yuradigan bo'lsak, raqibingiz bu piyodani oladi qoralar va ularda ham endi da'vogarlik qilayotgan o'tib ketuvchi piyoda paydo bo'ladi va bu xatodan raqibingiz unumli foydalanishi mumkin bo'ladi. Mana shu birinchi qoida hisoblanadi do'stlar. Har doim birinchi yuradigan piyodamiz bu o'sha ferzlikka da'vogarlik qilayotgan piyoda hisoblanadi. Eslab qoling, birinchi darslik mana shundan iborat edi do'stlar. O'ylaymanki, ma'qul bo'ldi mana shunday formatda olib borishim. Sababi juda ham uzun video bo'lib ketishi uchun qisqa-qisqa video qilib bir necha darslikka bo'lishga qaror qildim. O'ylaymanki, video ma'qul keldi do'stlar. Agar shunday bo'lsa, like bosishni unutmang va o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Shaxmat olami kanaliga obuna bo'ling, agar siz hali obunachilar qatorida bo'lmasangiz. Mana siz bilan xayrlashaman do'stlar. Xayr, salomat bo'ling.